Alloh azza va jalla uchun bir bas to'xta, nafas ol. Bu dunyoga faqat shu uchun kelmagansan, tushun. Ibodat ham qil. To'xta, masjidda azon aytilyapti. Bir kir, sajda qil, Allohdan rizqingni so'ra. Alloh g'oyibidan sen g'izillab topayotgan pulingni oyog'ing tashiga tagiga qalashtirib tashlaydi. Ishonmaysanmi shunga? Iymoning yo'qmi shunga? Axir musulmonsan-ku. Ota-onang senga musulmon ism qo'ydi-ku. Ota-onang senga qulog'ingga azon, chap qulog'ing takbirlar aytib xursand bo'ldi-ku. Lekin sen 25-30 ga kirib nimalar qilyapsan endi? Nimaga oqibat tahorat deganingni eslolmaydigan darajaga kelib qolding? Nimaga faqatgina juma kunlari masjidga ko'radigan bo'lib qolding? Nimaga faqatgina jamoatga juma kuni keladigan bo'lib qolding? Qanaqa ummat bo'lding sen? Qiyomat kuni Allohning oldiga borganda nima deysan? Qanaqa qilib jamoatni qoldirmagan Rasululloh bilan bir safda turmoqchisan? Qanaqa qilib Abu Bakr Siddiqlar, Umar roziyallohu anhular bilan yelkama-yelka turishlikka sen o'zingni loyiq deb bilyapsan? Nafsing seni aldab